Det er ikke bare rigtigt. Ikke hun her meget, hvor... Alle bulnummer, så bort i det lille. Lad os sige, at vi må gøre os med det, jeg prøver det. Ayol kişi final değil yani. Xudo bekorga bo'yidan ibbaylab yetalab yurdimagan ayol kishi. Nima qachongacha ha desa, hozir bitta ayolni, bitta qizni tug'ib qo'yishi, yo'qda kelinni ushalib qolishi, yo ajrab kelgan qizni fohisha bo'lib ketishi oddiy bo'lib ketyapti, bilyapsizmi? Yaqinda shim kiysa, o deyilyapti. Mana oxiri chotini ko'rsatyapti. Damas ko'tirganda tursugi ko'rinyapti. Ichki kiyimi nagli ko'rinyapti. Bu sekin oddiy bo'lib oxiri nima? Digi plyajda ochiladimi bizni? Digi plyaj degani tursiylik kirish mumkin emas. Erkak ayol yalang'och kirish kerak. Yevropada bor bunaqangi plyajda. Endi buni sal bir nimadir qilish kerakmi axir? Bitta uchastkavoy, bitta hokim, bitta prezident 33 million aholi haqqa bilmaydi. Mana siz bilan man haq deb qana jon kuyar, mana televizordan ko'ryapsizlarmi? Ha, hali konsertni musiqa jippillaganini ko'ravermasdan, andaqa ko'rsatuvlarni ham ko'ringlarmi deb kirib, televizordan deb qo'ysalar ham bo'lyapti. Hali munosabat ko'rsatuv bo'lyapti, uch burchak bo'lyapti. Mana hali press-klub bo'ldi Farg'onada, ko'rdinglarmi? Ana u ko'ringlar shuna narsalarni ko'rib, qizimizni, nevaramizni, baki-maki o'tirman uni ko'r. Deyish kerak emas. Bu maktab kollejni bitirgan bolalarni qulog'ina tortib jumaga olib kiringiz. Jumada bari chollar. Chol o'lganda nima gunoh qiladi ayting? Zino qilolmasa, aroq ichalmasa, nasha chekalmasa u. Bizga yoshlar kerak. Ko'chada to'polon qiling. Birortalaring bir nevaralaringni so'kib yurib, molga yem bermasa so'kasizlar. Lekin namoz o'qimasa so'kmaysiz. Bitta agarotga suv qo'ymasa urasizlar. Namoz o'qimasa, jumaga chiqmasa urmaysizlar. Nima gunoh qilmaysiz? Mana bolalar, mana somonlarga boring, mas'ala rasvo. Şuna böyle içip bicip sası yaptı bu arada. Hani samuraya kirin, spirt tilkeli yaptı. Kirgen köyün izeyniydi adam. Piyelerin şöyle köyün izeyniydi. Arak CD'den beter neyse o. Bunu onu CD içken yaptı. Hele ki şunu içi yaptı bu arada. Bitti köye kirin, mezakla oturabiliriz. Neyse kötü haram ol oturu içi yaptı. Şaşıhane kirin siz arak içi yaptı. Samuraya kirin siz arak içi yaptı. Ki hemen o bulgak taşı yaptı. Sağın joyga boraysiz, oyimi bilan boraysiz. Ha buni oldini olish kerak emasmi? Bu vahobiyning gapi emas, bu musulmonning gapi bu. Do'pini kiyib qishayib yuraversin. Kim qaraydi bu narsalar? Yoshlarga kim qaraydi? Nevarangiz 10 da keldi, qatta keldingiz ichki? 10 da nima pishirib qo'yibdi uni? Nima qiladi yoshlar? 10 da. Ha buni sen oldini olish kerak. O'sha yosh kattalar sizlar o'sha zakisga ko'tigacha ochib ketayotganiga duo qilayotganlar. Biz duo qilmayapmiz ularga. Sizlar duo qilyapsizlar. Jipirroq yig'ishtiringlar zaksin demayapsizlar u. Baxtli bo'lgin. Nimani baxtli bo'ladi? Xorom ishqisi baxtli bo'ladi. Sal bir uni qarab, sani nimanga duo qilaman deyishing. Bu xotiningni ko'tigacha ochib, yetalab ketsang, men senga duo qilamanmi deyishing. Qilmayman senga duo deyishing. Oq fotiha bering. Oppoq xatada ich ko'rinib yotibdi, kuragigacha ochiq. Moshinaga o'tirganda va YouTube'da ko'ringlarda bor. O'zbek kelinlarida shuni to'yda sharmanda bo'lgan. Moshinaga o'tirganda ko'targanda tursigacha ko'ringan. O'zbek ham it tug'magan uni ham odam tuqqan o'shani. Ha buni nimaga tek qo'yamiz? Qarash kerak, yuraveramiz endi. Millat rasvos chiqib ketdi, millat. Dubayda fohishalar o'zbek, Turkiyada fohishalar o'zbek, Rossiyada fohishalar o'zbek. O Rossiyada o'risni bo'qini yuyib 50 yashar onaxonlarimiz. Qaqaryapti. Ana u devod oldida. Mevash bolalar aytyapti, 30% jalab ayollar deyapti. Mana bitta o'sha real bo'lgan aytib beryapti. Qayna bilan kelinni olib chiqyapti, qayna u 200 metr aradan tushyapti. Ay, o'sha meva tergani, ba'dan kelin tushyapti. Kelinni ba'di zino qilyapti. Pul topmay o'l erkak. Ölüp bakan yaşı hoşuna yapken. Haydi gerekçilik sen veremiz aşkına. Hatırımı göçeğe çıkarma yapmam ben. Kül veriylesi veremiz hemen. Bunda haydi gerekçilik yani yapsın. Hep de oylu eri bor ayarlar fak şöp gitti yap. De közü açıyla gibi bunu. O şahaliki kirakeş iplos ballar vardı. Şuna kanki bir razil, itten pas ballar var. Kirakeş ballar ayarlardı büzüye. Şimdi hani pakize kirakeşler var endi o.
xafa bo'lmasin-u. Shunaqangi bir kirakashlardagi bir iplos yo'q olgan ko'pin, to'g'risi. Juda ko'p aynaqa bir terrorist bo'lar ekan. Ha buni bir oldini olish kerak, bir kirakashni bir kishini sindirib, mayli 10 million shtraf to'ling. Nimaga sindirdingiz? Sudda ayting mashinani. Bu iplos mashina qilyapti, shuning yorib tashladim deyish kerak. Mayli to'lovering o'sha bunga jinoiy qamalmaydi, 10 million, 5 million shtraf to'lash bo'ldi, tish soldirib qo'ysiz bo'ldi. O'zbek-o'zbekni buzyapti deyim deb o'ylang. Tarixda mashin millatda 15 yashar qiz tuqqanmi? Tug'magan 15 yashar qizni. Hozir 14-15 yashar qizlar tug'ib beryapti. Uylangandan keyin 6 oydan keyin bola ko'ryapti. Nimaga? Qonida 3 oylik bolasi bor. Ey, tishtirib yerga tegyapti, kattalar, ko'zni ochinglar. Endi bu gapirmasak bo'lmaydi. O'sha xoramg'or doktorlar bor, iplos. 30 ming, 50 mingga tikib beryapti qizlarni. Nima emish, aytsa, 3 kun xotiniga yaqinlashmasak ekan. Nimaga aytsa, agar tishtirgan bo'lsa, tikilib ketarkan bilinar ekan. Asan o'zi iplos bo'lganingdan keyin kiyuv bola, kunda 10 tasi chaygan bo'lsang, kunda 10 tasi bilan o'pishgan tegyapti desang, o'zini olgan xotiniga o'zi ishonmayapti, ko'ryapsizmi? Ey, yana qayta aytaman. Kelinlar tishtirib tegyapti ko'pi. Ey, ko'zni ochaylik buni. Mana prezidentni YouTube'da kecha, kechpay birgacha YouTube'da o'sha majlislarni ko'rdim. O'sha joyda aytadilarki, aynan mahkam o'sha tarbiya qilish kerak bo'lgan qizlarimizni 30 km uzoqqa kollejga berib yotoqxonaga yotqizib beryapti deb. Mana qizlar nima bo'ldi kollej qizlari? 70% qiz bolamiz, juvon bo'lgan. Ha, sinfga kirib red qilsa, qizlarni 100% qizlar telefondan anaqa uyatsiz kinolar chiqqan. Nimaga? Ayol kishining shahvati erkak kishiga qaraganda 9 barobar kuchli. Xirsga, zinoga kuchli bo'ladi ularning xirsi. Shuningcha endi azdan, ha, siz o'qishga ketyapman desa, tizza ochiq. Yalang'och, kiysa bu pastiga biror narsa. Ho'z ro'mol olib, ey, orasi ro'mol. Kim aytdi o'ramasin? Orasi orqasidan ro'mol. Kirgizmasa boring o'sha yerga. Nima endi bir xudo uchun ham kicha borib kirish kerak. Bitta do'koningizga nalogiga yugurib yuribsiz-u yalini. Ro'molga ham yalining endi. Yur bo'lmasa esimga kiraylik-chi, haqiqatda orqadan ro'mol o'ra bo'lmasmikan? Mezonxonaga ham kirmang, boring esimga kiring. Qani orqadan ro'mol o'ra bo'lmasmikan? Yur o'qituvchi san, yur qizim. Qani qizim birorta ikkiga o'qiganmi? Ha yo'q, davomati zo'rmi? Zo'r, odobi zo'rmi? Zo'r. Endi ro'moliga osilyapsam, yur deyish kerak. O'rasi orqadan ro'mol. Mana mashta o'tirganlar. Qiz bola bizda yasanib, bo'yanganmi, turmushga chiqmagan qiz. Hozir turmushga chiqmagan qiz bilan juvonni ajratamiz. Oldin qizlar erga tegsam qana bo'larkin birinchi kecha degan. O'g'il bolalar yalinib yurgan nima bo'larkin. Hozir nabarot siz bilan menga dars beradi. Aka mana qilib turadi deydi. Qizlar dars beradi kerak. Nimaga beti ochilib ketgan? Telefonda ko'ryapti yoki amaliy bajaryapti? Uchun azizlar, bu jumaga kirib olib masala eshitasiz, masala dahshat o'ldirib yurish bilan ishonmaydi bu. Bu biz sal qaraylik. Dayuz jannatga kirmaydi, avor bo'lmas. U qora kim bo'lmaydimi, imom bo'lmaydimi? U ta'sir eshon bo'lmaydimi? Qo'ying omin. Ta'sir eshon, imom, domla bo'lmaydimi? Agar uydagi ayollarni qizg'anmasa, jannatga kirmaydi. Xudo jannat darvozasiga yozib qo'ygan ekan. Jannatga sen dayuslarga haromsan deb qo'ygan. Uydagi ayollarni qizg'anmagan jannatga kirmaydi, avor bo'lmaydi. Duo qilinglar, Alloh taolo rahmat qilsin.